Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videorolikimizda Instagram tarmog'idagi eng ko'p obunachiga ega bo'lgan o'zbek show biznes yulduzlari reytingi bilan tanishtirib o'tamiz. Reytingda birinchi o'rinni xonanda Shahzoda egalladi. Shahzoda 4,5 million obunachiga ega. Instagramdagi o'zbek yulduzlari orasida eng taniqli shaxslardan biriga aylangan. U hayotining deyarli 20 yilini san'atga bag'ishlagan. Musiqadan tashqari filmlarda ham rol o'ynagan. Shuningdek, Shahzoda 2010-yilda Big Apple Music Awards taqdimotida Markaziy Osiyo va Kavkazdagi eng yaxshi qo'shiqchi nominatsiyasida g'olib bo'lgan. Munisa Rizayeva 4 million 400 ming obunachi. Reytingning ikkinchi o'rnidan Munisa Rizayeva joy olgan. Rizayevaning asosiy mashg'uloti xonandalik, ammo u ba'zida filmlarda ham suratga tushib turadi. U hozirgacha 9 ta filmda suratga tushgan. Birinchi tarona 2011-yilda chiqarilgan Ayrilma yor qo'shig'i hisoblanadi. 2014-yilda esa qo'shiqchi E'tirof milliy mukofotiga sazovor bo'lgan. Xonanda Rayhon G'aniyeva 3 million 700 ming obunachiga ega. Reytingda 3-chi o'rinni xonanda Rayhon egallagan. U ham xuddi Shahzoda singari 20 yildan beri katta sahnada. Ta'kidlash joizki, qo'shiqchi ko'p marotaba yilning eng yaxshi xonandasi mukofotiga sazovor bo'lgan. Rayhon o'zining katta konsert dasturlari bilan ham ajralib turadi. Zarina Nizomiddinova 3 million 600 ming obunachiga ega. Zarina musiqachilar oilasida ulg'aygan. U Yalla guruhi asoschilaridan biri Shahboz Nizomiddinovning qizi. Aktrisa o'zining debyut rolini 16 yoshida ijro etgan va hozirga qadar u 15 dan ortiq filmlarda rol o'ynagan. Zarina shuningdek TikTokda ham faol. Reytingda 5-chi o'rinni xonanda Lola egalladi. Lola 2 million 800 ming obunachiga ega. Lolaga mashhurlikni keltirgan qo'shiq Muhabbatim bo'ldi. Xonanda 2005-yilda eng yaxshi qo'shiqchi mukofotiga sazovor bo'lgan. Hozirda Lola 3 nafar farzandni voyaga yetkazmoqda. U musiqiy karyerasini davom ettirgan holda Moskvada rejissyorlik yo'nalishi bo'yicha tahsil olmoqda. Bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Agar kanalimizda yangilardan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang.